Bugun yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, har bir yo'l transport hodisasining sabablari va mexanizmini izchil aniqlashda sud avtotexnika ekspertizasining o'rni beqiyos. Endilikda bu jarayonlar ham zamonaviy texnologiyalar bilan boyitilmoqda. Prezidentimizning sud ekspertlik faoliyatini yanada takomillashtirish va sohaga zamonaviy texnologiyalarni keng joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 270-son yangi qaroriga binoan sud ekspertlik faoliyati to'liq raqamlashtiriladi. E-ekspertiza axborot tizimi orqali barcha ma'lumotlar elektron shaklda almashiladi. Bugun biz sud ekspertiza markazining avtotexnika bo'limi ish jarayonlari bilan yaqindan tanishdik. 2025-yil 10-oktyabr kuni Cobalt rusumli hamda Lacetti rusumli avtomashinalar o'rtasida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi yuzasidan Respublika sud ekspertiza markazi Farg'ona viloyati bo'limi xodimlari ishtirokida sudga qadar avtotexnik ekspertiza o'tkazilyapti. Ekspertlar ishtirokida ko'zdan kechirish jarayonlari amalga oshirilyapti. 10-oktyabr kungi yo'l transport hodisasi bo'yicha sudga oid transportshunoslik ekspertizasi tayinlangan bo'lib, ushbu tayinlangan ekspertiza bo'yicha jarima maydonlariga chiqib, o'sha transport vositalari ko'zdan kechirildi hamda tegishli tadqiqotlar olib borilib, xulosa berilgan. Ammo ushbu xulosadan keyin haydovchilarning o'rtasida to'qnashuv joyiga qarama-qarshiliklar kelib chiqqan. Shu qarama-qarshiliklarni bartaraf etish uchun YXB xodimlari ishtirokida voqea joyiga keldik. Cobalt rusumli avtomobildan qoldirilgan tormozga asosan to'qnashuv joyini aniqlab olib turib, oldin voqea joyida tormoz aniqlandi. O'sha tizmaga asosan keyin to'qnashuv joyini aniqladik. Haydovchilarga hamma o'tkazilgan tadqiqotlar natijalarini tushuntirildi. Shu bilan shu bitta kamchiligi o'zi bartaraf qilindi shu ekspertiza yo'nalishi bo'yicha. Bu yerda har bir yo'l transport hodisasining texnik tomoni chuqur o'rganiladi. Transport vositasining shikastlanish darajasi, to'qnashuv mexanizmi, tormoz izlari, tezlik omillari aniqlanadi. Eng muhimi, bu ma'lumotlar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan uzviy hamkorlikda tahlil qilinadi. Avtotransport vositalarida keskin soni ko'payib ketganligi, ortib borayotganligi sababli haydovchilarimizdan hushyor bo'lib harakatlanishlari, yo'l harakat qoidalariga amal qilib harakatlanishlari, turli xil mana shunday yo'l transport hodisalarida keltirib chiqarmasdan hushyor harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Sud avtotexnika ekspertizasi bu nafaqat texnik tahlil, balki adolatli qarorlar chiqarilishiga xizmat qiluvchi ilmiy poydevordir. Raqamlashtirilgan ekspertiza tizimi esa bu jarayonlarni yangi bosqichga olib chiqmoqda. Tezkorlik, shaffoflik va aniqlik endi bu sohaning asosiy tamoyiliga aylanmoqda.